uykun geldi. Birinci uyum bolasınız münasebeti bilen. Bolalarga bering dünyanı nomli konsertimizni hozir boshlaymiz. Barchangiz biz bilan birga bo'ling. Konsertimiz juda ham qiziqarli va ajoyib bo'ladi.
Avvalambor assalomu alaykum Samarqand ahli. Albatta tadbirimizni boshlashdan oldin barcha ota-onalarimizdan, oila a'zolarimizdan iltimos qilamiz. Hammamiz davramiz markazini ozgina kengroq ochishlaringizni, bolalaringizni o'z yoningizga olib, davramiz markazidan sal orqaroqqa ketishlaringiz. Albatta sahnamiz orqasida joylashgan aziz xalqimizdan ham iltimos qilamanki, albatta sahnamiz oldiga kelishlaringizni. Avvalambor assalomu alaykum aziz do'stlar. Hurmatli xonimlar hamda janoblar, go'zal yurtdoshlar. Barchangizga xayrli kech, a'lo kayfiyat tilaymiz. Albatta bugun 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni bilan barchalaringizni tabrik va muborakbod etamiz. Albatta dunyoning eng ne'mati bebaho bo'lgan bu farzand sanaladi. Barchalaringizni oilalaringiz tinch xotirjam bo'lsin deymiz. Va hozir har bir bayramlarni boshlash uchun albatta biz xalqimizda ajoyib odat bor, duo ila. Mahalla faollari, mahalla oqsoqollarining go'zal duolari ila boshlanar ekan, davramiz markaziga ijozat bersalaringiz, Naimov Turoqul boboni taklif etamiz va albatta bobojonimizdan duo olamiz va bugungi kechamizni ochiq deya e'lon qilamiz. Agar eshitayotgan bo'lsangiz, Naimov Turoqul bobo, marhamat, davramiz markazi siz uchun muntazir. Albatta otajonim, marhamat. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Assalomu alaykum mehmononi muhtaram. Mana imroz parvardigor dodagi ne'mat to'yi shirin-shirin sarchayi duxtaroya xalqaro bayramash budas. Hamma ota-ona padaru modaroya ruzi bayrami farzandaton ki tabrikum muborakbod mugunim. Ay farzandako ne'mat to'yi shirin parvardigor dodagi hamma ota-onba shukrona kardam va dargoi parvardigor va hamma tomon shukrona kardam nasib gardonat ki imroz davlatimiz tinch, hamma mahallamiz tinch, mana farzandim omada, mana hamin bazm va ishtirok qarsan albatta bisyor xursandi. Prezidentimga qarorashon ki bekoraba bari bachoho yagala sabukiho yagala bayramho tashkil karde soden. از این جمله من امین رایانی مهم بیم من امین تشکل کردگو ها با رحمت میگیم که امروز من امین شیرین شیرین فرزند هایتا یا خورسان کنیم کتا همین بازم تشکل کن البته این ها با رحمت میگیم همین فرزند های عمرش به ریسکش برکتیت کسب و کره پدر و مادرش به کشویش کرتیت آفت شکست بلا ها از کسلی ها خودش پناهش به نگو دارد. اینجا با جمع آمدن با البته گذشتگان رو مای خزمتشان کلون هم اتانا بای با کلونتون اونای اونا کلونتون آخرتشان آباد روحشان شد شد چونگی برای من همین روزی خورسندی با یا خزمت کرده گذشتگی هم اتان حقی با یا با دعا کنیتون امروز بایرام ناز گرزونتون خوش خورسند شما با روی سفید رحمت. Tashakkur deymiz otajonimiz. Albatta aziz do'stlar, hurmatli xonimlar hamda janoblar, yana bir bora iltimos qilamiz davramiz markazini kengroq ochishlaringizni. Agar sizlar davramiz markazdan orqaroqqa, ya'ni kengroq ochmasalaringiz bugun tadbir boshlanmaydi. Yana bir bora iltimos qilamiz do'stoni aziz arjuman xoharoni yo'li qadri farzandoni shirin shakar. Albatta asumo hazoron bor uzrim pursam va iltimos mukunimki markaziy davraro kalontar kishodanatonro. Agar markaziy davra kishoda shavat, albatta imroza tadbirro kishoda gufta e'lon mukunim. Farzandoni azizatonro va peshaton gufta. Markaziy davraya sal kalontar kishodagi tona iltimos mukunim. Qafoba jon kalon marhamat, hamma oton iltimos mukunim. Kalontar kishetonaga soni sar mukunim. چطور آنام جه یک دیگه کافو کرده تو نیتی موس خواهرو، اکافو آنها جانهای دوغوی اومده گی، البته زالوب کسی نداره. یک دیگه کافو نیتی موس خواهرو، یک دی. خواهرو
chiqib o'tmas bu dunyodan, biz ham siz ham omonatmiz. Bugungina sog'i yurganlar erta bitta kamomatmiz. Dunyo aro tasiqimiz u ummon aro xasmiz go'yo. Allohimga ming bor shukr. Bugun barchamiz sog'u salomatmiz. Qadrli yurtdoshlar, qadri baland qadrdonlar, Munis opajonlar u mehri daryo onajonlar. Ko'ngillarida bir olam ezgu niyatlar ila tashrif buyurgan yaxshilar. Barchangizga xush kelibsizlar deymiz. Albatta, bugun mana shu yerda yig'ilishimizning asl sababchisi. Siz bilasiz, Samarqandimizning ma'lum, mashhur o'z muxlislariga ega bo'lgan Zilola tabriklash agentligi. Albatta, rahbari, asoschisi Zilola Ikromova boshchiligida ushbu go'zal kun farzandlar uchun tashkil qilindi. Albatta, har bir shaxs, har bir inson mana shu yerga yig'ilgan aziz yurtdoshlar bilishadiki, Zilola opam mard inson. 4 yildan beri o'z muxlislariga ega bo'lgan, har bir xonadonga baxt, saodat, xursandchilik olib kirishga o'z hissasini qo'shgan mehri daryo inson. Bugun ham albatta istadilar va sizlarning bolajonlaringizni, xalqimizning bolajonlarini, yuraklarini albatta ko'tarishlarini. Ilohim, yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Ham yurtimiz baxtimizga barchalari sog'u omon bo'lib yurishsin deymiz. Bugun xursandchilik kun, albatta O'zbekistonga yana bir bora bolajonlarga muborak bo'lsin. Hozir bo'lsa azizlar, sahnamiz markaziga kechamizning asosiy sababchisi, bugungi kechaning asoschisi Zilola tabriklash agentligining rahbari Zilola Ikrom opajonimizni guldurroz qarsaklaringiz sadosi ostida taklif etamiz. Bayramlar muborak bo'lsin. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum mehribonlarim, shirin toylarim, ota-onalarim, opa-singillarim, aka-jonlarim, meni yaxshi ko'radiganlar bitta chiroyli qarsaklar bo'lsin. Avvalambor o'ylamagandim, kutmagandim. Zilola tabriknoma agentligining mana shunday muxlislari va meni yaxshi ko'radigan mana shunday ona-jonlarim, otalarim, opa-singillarim, jajji shirin toy uka-jonlarim borligidan juda ham xursandman. Bugun 1 iyun, bolalar kuni bilan mana shu yerga turgan barcha asallarim, shirin toylarimni chin qalbimdan tabriklayman. Barcha-barchaga bayram muborak bo'lsin. Azizlarim, bizni qo'llab turgan, bizni yaxshi ko'radigan mehribonlarim, men ham sizlarni yaxshi ko'raman. Va eng chiroyli she'rlarim, eng chiroyli qo'shiqlar, eng chiroyli tabriklar ila hamisha xonadoningiz xizmatida bo'laman. Asal to'ylarim, o'ylaymanki, bugungi konsert dasturim sizlarga yoqadi va albatta menga yaqindan yordam berayotgan Welcome Supermarket shu bilan birgalikda o'zlari hozir mana shu yerda bo'lishmasida musofir yurtdagi opajonlarim, akajonlarim meni qo'llayotgan onajonlarimga o'z minnatdorchiligimni taqdim etaman. Azizlar, Zilola tabriknoma agentligi 4 yil bo'ldi va mana shu vaqt davomida bizni qo'llaydiganlar albatta juda ko'p bo'ldi. Shu bilan birgalikda Zilola tabriknoma agentligi qachon sinar ekan deb kutadiganlar ham ko'p bo'ldi. Ularga ham alohida qarsaklar chalib qo'yamiz. Chunki mevali daraxtga tosh otiladi. Shunday bo'lsa ham azizlarim, biz izlanishda davom etamiz. Otalar uchun, opalar, onalar uchun eng yaxshisini doimo sizlar uchun ilinamiz. Zilola tabriknoma agentligi aslida bizni mana shunday zo'r bo'lishimizga o'zimiz sababchi emas. Bizni orqamizda devorimiz bor va u devorimiz bizni har doim ushlab turyapti. Men u devorimni hech qachon yiqilishini istamayman. U devor doimo meni himoya qilishini xohlayman. Azizlar,
har safar tabrikka chiqar ekanman, meni suyanchig'im, meni azizim, meni mehribonim, dunyo keltirgan farishtam, onajonim meni duo qilib turadilar. Mehribonim har kuni duo qiladilar. Allohim, qizim ham bugun yana yo'lga chiqdi, uni asra deydilar. Men juda ko'p yerlarga boraman. Uzoqlarga ham tabriklashga boraman. Umrim faqat ko'chalarda o'tmoqda. Uyimda esa meni shirin toy farzandlarimni o'zimdan ham yaxshiroq qaraydigan mehribon qaynona jonim orangizda o'tiribdilar. Farishtam, yagonam, meni onam ham hozir orangizda, qaynonam ham orangizda. Ular meni devorlarim, ular meni hayotlarim, ular meni borlig'im. Negaki ular bo'lmasalar, zilo va tabriknoma bugun men mana shu sahnada bo'lmas edim. Men ohalik qiziman, go'zal maftunkor ohalik qiziman. Onajonim ohalikdan turib meni har kun duo qiladilar, yomon ko'zdan asrasin deb. Ona, mehribonim, meni eshityapsiz, chunki mana shu odamlar orasidasiz. Sizni yaxshi ko'raman, onajon. Mehribonim, ikkinchi onam, qaynonajonim, farishtam meni. Farzandlarim shunchalik o'rganganki, hattoki bir kun qaynonajonim uyimizda bo'lmasa fayzi yo'qoladi. Sizlarni yaxshi ko'raman. Hurmatli onajonlar, otalarim, opalarim, iltimos qilardim. Men bugun tabrigimni boshlashimdan oldin ikki nafar mana shu insonimga qo'shig'im orqali sovg'amni bermoqchi edim. Agar yo'l bersangiz, mana shu ikki mehribonimni yaqinrog'imga, sahnamga chorlamoqchiman. Onajon, keling. Qaynonajonim, farishtam, volidam. Bu konsert sizlarniki edi aslida. Bu konsertimning uyushtirishimning asosiy sababi ham siz. Onajon, yagonam, sizni yaxshi ko'raman. Qaynonajonim, yaqinrog'imga keling. Bu qo'shig'im, ko'rib turganingizdek, ikki nafar mehribonlarim. Bugun eng chiroyli konsert meniki bo'ladi, chunki meni ikki nafar onam, ikki nafar otajonim bor. Meni mehribon qaynonam, har doim qo'llab turuvchi, duolari hamma narsadan kuchli onajonim, bugun mana shu konsertni boshlashimga qadar meni qo'llaguvchi azizlarimni borliklariga shukrona aytaman. Onajonisini yaxshi ko'radigan insonlar, bitta onamiz uchun qarsaklar bo'lsin. Hammamiz onamizni yaxshi ko'ramiz. Sog' bo'linglar, mehribonlarim, onajonlarimizga yo'l beringlar. Azizlarim, bugun avo kayfiyatda ushbu tabriknomamni boshlagan ekanman. Barcha bolajonlar uchun aytib o'tmoqchiman, chiroyli o'yinlar, sovg'alar, shu bilan birgalikda ajoyib konsert dasturimiz faqat bolajonlar uchun. Faqat bir narsani iltimos qilaman, shirin toylarim, sahnamizga juda ham yaqin kelmang, chunki mushaklar qo'yilgan, birdan otilib ketishi mumkin. Iltimos qilardim, ozgina sal uzoqroqqa turamiz. Shirin toylarim, bilib bo'lmaydi, birdan otilishi mumkin, uni sovg'a berayotgan vaqtiga otiramiz. Shirin toylarim, sizlarni barchangizni yaxshi ko'raman. Konsert dasturimizga tayyormizmi, shirin toylarim? Asalarim o'zimni, unda boshlaymiz. Demak, sahnamizga bugun mening mana shunday konsertimni chiroyli tarzda olib boruvchi Samarqandning betakror ovoz sohibi, barchaga ma'lum va mashhur, ayniqsa bizning to'ylarimizni juda ham chiroyli tarzda boshlovchi, ya'niki aziz ukajon Ilhomjon olib boradilar. O'ylaymizki, bugungi konsertimiz sizlarga yoqadi. Avo kayfiyat azizlarim, men sahnada sizlar bilan bugun kuzatuvchi bo'laman. Rahmat, o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz va azizlar, sizlardan yana bir bora iltimos qilamiz, davramiz markazini kengroq ochishlaringizni, chunki albatta sizlarning orangizdan va albatta shu supermarket ma'muriyatiga katta jalb bo'lyapti. Shunday ekan azizlar, iltimos qilamiz, davramiz markazini kengroq ochasizlar, chunki kechamizning eng kulminatsion nuqtalaridan biriga yetib kelyapmiz.
Hozir albatta sizlarning iltimos va talablaringizga binoan bolajonlarimiz kunlariga binoan albatta raqs tayyorlangan. Lekin uni e'lon qilishdan oldin, davramiz markaziga chaqirishdan oldin barchalaringizni orqaroq surilishlaringizni iltimos qilamiz. Agar sizlar orqaroq surilsalaringiz, shovimiz davom etadi. Iltimos aziz yurtdoshlar, onajonlarimizdan iltimos qilamiz o'z farzandlaringizni olib ozgina orqaroqqa siljishlaringizni. Chunki joy keng, albatta hammaga joy yetadi. Oldinda barcha qiziqarli shoularga albatta bolajonlaringizni taklif etamiz. Hammalaringizga sovg'alarimiz bor. Shunday ekan, albatta davramiz markazini kengroq ochishlaringizni iltimos qilamiz. Albatta mana u kolonkalar yonida joylashgan bolajonlaringizni sal chekkaga olishlaringizni iltimos qilamiz. Aziz opa singillar, albatta yana bir bor iltimos. Davramiz markazini sal kengroq ochinglar. بوری دیگر میگویم دوستانی عزیز و ارجمند خواهرانی عالی قدر مادرانی مهربان فرزندانی عزیزتان را گرفته سالک قفا بگردتان التماس خوشلرنین قنات جفت یارالمشتر یل اپسه ریحانلر بوی تراتمشتر سازن چون یرکنی یارالر دیمین آشقلر آهدن کوی یارالمشتر البته دورمز مرکزیگه Go'zal bolajonlarimizni chiroyli raqslari bilan birgalikda taklif etamiz. Marhamat, dar markaziy sahna. Farzandoni shirin shakar raqs tayyorkardan diba diqqati hamma ishmo taqdim meni moyan. Bori digar ruz hoy xursandi. In bayram ho muborak bo'lsin. Marhamat. Yeah.
گذل یار از مس یارلی یاندن گرسه گذل گل زلسه گذل مز شاخدن گرسه گذل یار از مس یارلی یاندن گرسه گذل سلطان بلد تختگر اخت خوشلد اختگر ملیکسن بختگر بینالر گرسه گذل سلطان بلد تختگر اخت خوشلد اختگر ملیکسن بختگر بینالر گرسه گذل گل ازلسه گذل از شخده گرسه گذل یار از مس یارلی یانده یرسه گزل یانده یرسه گزل قصه عجیب شو سبا چلسه عشقی برنوا عرضو این تگی زیبا یرکتن قصه گزل گل ازلسه گزل از شخده قصه گزل یار از مس یارنی یانده قصه گزل یانده قصه گزل گزل اویلشیب بربرم اشکارت بارسرم سوز قالماي شیرین شیرین خیاللر سرسه گزل گل ازلسه گزل از شاخده قرسه گزل یار از مس یارنی یانده قرسه گزل سلسه گزل مز شاخده ترسه گزل یار از مز یارنی یانده گرسه گزل یانده گرسه گزل البته بوری دیگر مادرانی عزیز و ارجمند امروز فقط هر یک ده میانی دوره با دوره کلانتر کشده گیتونه التماس میکنیم خیلی التماس فرزندانی عزتانه گرفته دوره مرکزش کلان ترک شده گیتونه چونکه البته قفا بامدگی خوهران، مادران، آنجان های دعاگوی دیدن اتانیستین، زالوبه کهیسین اگر همی خیل شدن گیرد اگر ماموریتی البته همی سوپرمارکت گفتن که همی جبه کنسرت همه میسیونیم گفتن از شما هون التماس سال قفا ترگردتان فرزندانی عزتانه گرفته البته خوهران از همه تون التماس میکنیم مرحمت سال یک قفا گردتان التماس بگم من بالا جانلر چون سوغا آب کگیم من ده اقلی بالا جانلر گی بریم آخچمان اروش مستن لیکن بالا جانلرم سوغا آلش نیسته دیگم بالا جانلر بیتا اقلی با تغرط رای لکنه سخ نامزگیا فقط چقر دیگلرن چقرامز شیرین تولرم من بگین همه بالا جانلر گی سوغا بیرم من فقط التماس کانسرتمزن بوزمایلی خوب شیرین تولرم سخ نگه چکمایمز مایل اصالرم سخ نگه چکمایمز من شیردن کنم تو آرکا دگلر کورمای قلی ابتدی ایت ما ساخن نگیرتیز چکمای دگلر خواب شرین توی دگلر مینه یعنی بر بار عزیز یورتداشتلر حرمتلی خانملر همده جانوملر اوز فرزندلر اینگیزنی آلیب دورمز مرکزنی سال کنگ را قاچینگلر ایت ما صفا جانلرم البته بزلرگه هم گپلیت ابتدیلر البته گپری ابتدیلر بز هم xohlamaymiz sizlarni farzandlaringizni bayram kuni ko'ngillaringizni og'ritishni aziz do'stlar onajonlarimizdan opajonlarimizdan iltimos qilamiz farzandlaringizni jiyanlaringizni olib ozgina orqaroqqa yuringlar baribir ko'rinadi shu sahna
orqada bo'lsa oldinda bo'lsa ham ko'rinadi. Iltimos azizlar, albatta yana bir bora so'raymiz. Agar sizlar orqaroqqa borsalaringiz, keyingi navbatdagi albatta davramiz markazini chaqiramiz. Bo'lmasa chaqirmaymiz. Sal markazni ochinglar iltimos. Ozgina surilinglar iltimos opajonlarim, onajonlarim, iltimos sizlardan ozgina surilinglar. Hech ne'mat behtar as farzand nest. Juz bajon farzandro payvand nest. Hosil as farzand gardad nomi mard. Va zinda as farzand monad nomi mard. Dar haqiqat farzandoni asizi xonadon, farzandoni asili xonadon har yak insona davomchiyash meboshan. Binobarin فرزندان عزیزی خاندانی باز یک نفر البته فرزندانی مهربان رقص تیار کردن در مرکزی صحنه دعوت میسازیم بار دیگر التماس میکنیم مرکزی صحنه سلطان ترک شده گیتونه بار دیگر بایرام مبارک باشد مرحبا گزل مز شخ در پرسه گزل یار از مز یارلی یان در پرسه گزل گل زل سه گزل مز شخ در پرسه گزل یار از مز یارلی یان در پرسه گزل سلطان بلد تختگر اخت خوشلب اختگر ملی کسل بختگر بینالر پرسه گزل سلطان بولب تختگر اخ خوشلب اختگر ملیکسن بختگر بینالر پرسه گزل گل ازلسه گزل مز شخده پرسه گزل یار از مز یارنی یانده گرسه گزل یانده گرسه گزل سر گزل اسا عجیب شو سبا چلسا عشق بر نوا ارزو این دگی زیبا یورک تن پرسا گزل گل ازم سا گزل از شاخ در پرسا گزل یار ازم از یارنی یانه در یورسا گزل یانه در یورسا گزل گزل اویلشید بربرم آشکارت بارسرم سوز قلمه شیرن شیرن خیاللر سرسه گزل گل ازلسه گزل مز شخده پرسه گزل یار از مز یارنی یانده پرسه گزل گزل مز شاخ در پرسه گزل یار از مز یارنی یانه در پرسه گزل یانه در پرسه گزل Bitta guldurroz qarsaklar chalib qo'yamiz. Yana bir bora iltimos qilamiz davramiz markazini kengroq ochishlaringizni. Iltimos oldinga kelmanglar opajonlar, aziz farzandlar. Albatta hammaga albatta ko'rinishi kerak. Orqada o'tirganlar bor. Hozir bo'lsa yana bir bora davramiz markaziga albatta san'atkor akamiz
Said Murod, albatta Sheroz akajonimizni davramiz markaziga guldiroz qarsaklaringiz sadosi ostida da'vat etamiz. Bitta guldiroz qarsak chalib qo'yasizlar, marhamat. Bayramlar muborak bo'lsin deymiz. Marhamat, Sheroz akajonimiz. بهار شیرین است، دریا دارم تو را، شد بیدار در دل غم درین است، از نازی لالا زار، شد بیدار در دل غم درین است، از نازی لالا زار. خنجر زدم بر سینم، جدا کردن ما را، مهینم و مهینم تقدیرم، آه همین است، چرا چرا ای چرا. چکی چکی بارانی بابر شیرین است، دریا دارم تو را، شد بیدار در دل غم درین است، از نازی لالا زار. مرمد رخص با هاپ هاپ